yana qoraquloqlarni sog'inganlar uchun qoraquloqlarni zo'rlaridan chiqib qolib demak obunachilarimizga tarqataylik deb shu videoni chiqaryapmiz kimgadir yoqsa ekraningizdagi telefon raqamlariga telefon qilib narxlarni akamiz bilan kelishib olishlaringiz mumkin demak bular orasiga 3 talik tug'a degani, 2 talik tug'a degani hamma variantdan bor to'liqroq ma'lumotni man berib boraman bizadan qolib ketadigan ba'zi bir ma'lumotlar bo'lsa ekran yuzidagi telefon raqamlarga aloqaga chiqib narxlarni ham xuddi shunday to'liqroq ma'lumotni akamizni o'zlaridan olaverasizlar assalomu alaykum qadrli youtube ishqivozlari va buxoro uz kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislari qadrli obunachilar hafta kuniga yakshanba ikki ming yigirma uchinchi yilning o'n yettinchi dekabr kuni demak bugungi videoroligimiz telegramdan kelib tushgan video rolik bilan davom ettiramiz ma'qul bo'lsa bitta bitta layk bosib qo'llab quvvatlab turasizlar demak ikkitalik uchtalik tug'adigan qo'ylarga ishqivozlar bo'lsa ekranga yaqinroq o'tirib olasizlar demak biza to'lig'icha ma'lumotni berib o'tamiz Bizdan qolib ketgan ba'zi ma'lumotlarni akamiz o'zlaridan olasizlar narxlarini ham xuddi shunday kelishib olaverasizlar hamma vaqt videoning boshiga aytib o'taman tug'ishiga yeb ichishiga sog'lomligiga akamizni o'zi garantiya beraveradi demak garantiyani akamiz o'zlaridan olaverasizlar hammasidan qizig'i hammasini olganga bir joyga 10 ta bor berdi, demak, 10 o'ntani hammasini olganga o'zbekiston bo'ylab доstavкasi tekin bitta ikkita oladigan yo uchta oladiganlar bo'lsa akamiz o'zlariga telefon qilsangizlar dastavka xizmatini akamiz o'zlari bilan kelishib olaverasizlar bularni orasiga demak uchtasi uchtalik tug'adigani qolgan hammasi ikkitalik tug'adigan ikki yuzzoy qo'ylarimizdan narxlarga keladigan bo'lsak ikki yarim million so'mdan narx aytilyapti albatta bu aytilish narxi kelishtirib beriladi kelishish aytib o'tamiz ko'p videolarimiz boshiga aytib o'tamiz demak bozorga qanday tortsangizlar akamizni qo'llarini siqib bemalol kelishib tortishib olishlaringiz mumkin narxini akamiz kelishtirib beraman dedi akamiz demak kelishtirib beradi aytilish narxini ichiga aytib o'tganimdek dastavkasi tekin o'ntani hammasini oganga optim oganga akamiz dоsтавка qilib beramiz qolgan bitta ikkita uchta olganga kelishamiz kelishilgan holda bo'ladi dedilar demak akamizni o'zlari bilan kelishsangizlar bo'ladi adresimizga keladigan bo'lsak buxoro viloyati g'ijduvon tumanida qo'yqo'zlarimiz joylashgan joyi cöy. demak bularni orasiga ikki yuzo qo'ylarimiz mana ola qo'yimiz yana xuddi shunga o'xshaydigan yana bitta qo'yimiz bor o'shalarni o'zi ham demak ikkitalik tug'ilgan qo'ylardan ya'ni mana shu qo'yimiz bittasi yana xuddi shunga o'xshagan mana mana u chetga turgan qo'yimiz ikkalasi demak ikkitalik tug'ilgan qo'ylardan, ya'ni ikki zoy tug'adi deganimiz bu Qolganlarning orasiga kimgadir uchtalik kerak bo'lsa demak e, akamiz o'zlariga aloqaga chiqsangizlar telegram nomerlariga whatsapp ham rossiyaga yurgan akalarimiz bo'lsa yok chet davlatga yurgan akalarimiz bo'lsa demak e, aloqaga chiqsangizlar доsтавка qilib beradi akamiz hammasini olganga o'zbekiston bo'ylab dostavkasi tekin ikkita uchta olganga kelishamiz dedilar demak akamiz o'zlari bilan kelishib narxlarini bemalol kelishib olishlaringiz mumkin e'tiborani zo'rroq qo'ylarimizdan narxi ikki yarim million so'm narxi aytilyapti kelishtirib beriladi aloqaga chiqsangizlar demak e, akamiz o'zi kimgadir 3 uchtalik kerak bo'lsa 3 uchtalikni ajratib ko'rsatadi kimgadir 2 ikkitalik kerak bo'lsa 2 ikkitalikni ajratib ko'rsatadi kimgadir e, mana shu qo'y yoqsa o'sha qo'yni skrinshot qilib tashlasa demak o'sha qo'yni ham akamiz e, demak uylarinizgacha yetkazib beradi barchalaringizga yoqimli prosmotr tilayman mazza qilib tomosha qilinglar kimgadir e'tibordani zo'rroq mana bunaqa og'ir hammasi yelin qilgan tayyor qo'ylarimizda e, aloqaga chiqsangizlar <laughs> aytib o'tganimdek to'liqroq ma'lumotni akamizni o'zlaridan olaverasizlar <laughs> barchalaringizga yoqimli prosmotr ko'ringlar <laughs> <laughs> tomosha qilinglar kimgadir yoqsa ekran ekranngizdagi telefon raqamlar sizlar uchun yigirma to'rt soat ishlaydi aloqaga chiqib akamiz bilan bemalol kelishib olaverasiz